Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ekranlarda ko'rinish bermay qo'ygan Oydin Yusup va sevgan insoni bilan tushgan fotosuratni Instagram sahifasiga joyladi. Ma'lumotlarga qaraganda, Oydin Yusupovaning sevgan insoni huquqshunos hisoblanadi. Albatta, u yurak shaklidagi turli xil stikerlardan foydalangan holda sevgan insonning o'zini fotosuratini ham Instagram sahifasiga joylagan. Lekin to'yi qachon bo'lishi hali ma'lum emas. Biz esa Oydin Yusupovaga omad va baxt tilab qolamiz. Albatta, filmlarda ham ko'rinish berishiga ishonamiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.